Joriy yilning 1-fevralidan Adliya vazirligi tomonidan notarial harakatlarni amalga oshirish uchun davlat boji va boshqa to'lovlarni elektron tarzda to'lash mexanizmi joriy etildi. Navbatdagi lavhamizda muxbirimiz bu haqda ma'lumot beradi. So'nggi paytlarda notarial idoralar xodimlari tomonidan ko'rsatilayotgan xizmatlar aholini qoniqtirmayotgani fuqarolarning e'tiroziga sabab bo'layotgandi. Idoralarda hatto korrupsiya holatlari sodir etilayotgani haqida prezidentning virtual qabulxonasi va xalq qabulxonalariga ko'plab murojaatlar bo'lgan. Bu esa sohani yanada takomillashtirish, tizimli kamchiliklarni bartaraf etish va kechiktirib bo'lmas choralar ko'rish lozimligini isbotlayapti. Adliya vazirligi tomonidan ushbu murojaatlarni o'rganib chiqish natijasida joriy yilning 1-fevralidan elektron to'lov tizimi mexanizmi joriy etildi. Bunda amalga oshirilgan har qanday notarial harakat uchun fuqarolarimiz notarial idoradagi to'lov kassalari orqali yoki bo'lmasa o'zlarining mobil telefonlari orqali elektron to'lovlarni amalga oshirish imkoniyati yaratildi. Ushbu holatda har bir fuqaro notarial idoraga murojaat qilganda notarius tomonidan amalga oshirilgan notarial harakat uchun to'lovlar miqdori haqidagi to'lov kvitansiyalari tizim orqali chop etiladi. Ushbu ko'rsatilgan to'lov kvitansiyasida ko'rsatilgan miqdordan oshiqcha to'lovlar undirilishi qat'iyan man etiladi. Mazkur elektron to'lov mobil telefon orqali ikki xil usulda amalga oshirilishi mumkin, ya'ni QR kod orqali yoki to'lov undiriladigan hisob raqamlarini kiritish yo'li bilan. Tizim o'sha mana amaliyotga tatbiq etildi. Bundan qanday natijalar kutilyapti? Bundan asosiy kutilayotgan natijalar korrupsion holatlarini oldini oladi. Shuningdek, to'lovlarni amalga oshirishda yanada qulaylik, tezkorlikni ta'minlaydi. To'lovlarni hisoblab chiqishda inson omilini cheklaydi. Ya'ni har xil ko'zbo'yamachilik holatlarini oldini oladi. Fuqarolarimiz o'sha to'lovni amalga oshirgandan keyingi ma'lumotni qanday olishlari mumkin? Fuqarolar tomonidan to'lovlar amalga oshirilganda o'sha to'lov ketib tushganligi haqidagi ma'lumotlar notarius axborot tizimiga onlayn rejimda kelib tushadi. Bu haqidagi ma'lumotlarni shu notarius axborot tizimi orqali ko'rishlari mumkin hamda o'zlarining uyali aloqalarida elektron to'lov kvitansiyalari chop etib olishlari mumkin. Fuqaro Zabihulla Fayzullayev notariusga harakatni amalga oshirish uchun murojaat qilganida notarial idora xodimlari uning shaxsini tasdiqlovchi ma'lumotlarni tizimga kiritib, undiriladigan to'lovlar haqidagi to'lov qog'ozini taqdim etdi. Shundan so'ng bu fuqaro to'lovlarni o'zining mobil telefonida QR kod orqali amalga oshirdi. Davlat boji to'langanligi haqidagi ma'lumot notarius tizimida ko'ringanidan so'ng fuqaro notarial harakat loyihasi bilan notariusga murojaat qildi va hujjat notarial tasdiqdan o'tdi. Bu yerda to'lov amalga oshirish uchun menga mana unda kvitansiya chiqarib berishdi, QR kodli. Bu orqali to'lovni notariusga ketmagan holda telefon ilovasi orqali to'lov amalga oshirdim. Ya'ni kassaga tushmasdan, hech qanaqa o'chirib turmasdan, vaqtimni yo'qotmasdan va haqqoniy to'lovni amalga oshirdim. Endi har birimiz barcha notarial idoralarda davlat boji va boshqa to'lovlarni elektron tarzda amalga oshirishimiz mumkin. Maqsuda Shirinboyeva, Bobur Nurmatov, Yoshlar.